Assalomu alaykum, qadrli bolajonlar. Karantinda zerikmayapsizmi? Onlayn mashg'ulotlarni ko'rib boryapsizmi? Barakalla. Bugun biz sizlar bilan onlayn mashg'ulotimizda kema yasashni o'rganib olamiz. Buning uchun bizlarga moviy, keyin oq rangli qog'ozlar kerak bo'ladi, marker va yelim kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib moviy rangdagi rangli qog'ozlarimizni doira shaklida qirqib olamiz. Bolajonlar, moviy rangli qog'ozimizni qirqib oldik doira shaklida. Endi esa ularni undan oq rangli qog'ozimizdan esa kemaning boshqa bir joylarini qirqib olamiz. Mana qadrli bolajonlar, kemachamiz ham tayyor bo'ldi. Uyda uni kattalar yordamida tayyorlab ko'ramiz. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr bolajonlar.